Mana Qizim mana yaxshi, qizim, 90ga qizim. kirgan Eshon buvam bilan o'tiribmiz Parkentda, mana jiyanlarnikida. Juda toza havolar ekan, mana maza qilib, mana tog'larda qor. Mana endi 90 yoshli usta buvam, mana shu odam, mana 90 yoshdalar, ana. O'tirishini, qosh ko'zini qarang bu yigitni. Mana bu Doniyorjon ukamiz, kuyov bolasi. Mana bular doktor nimadan, mana shu Parkent o'zidan. Endi o'zbekchasiga tabibda, doktor, лекарь. Mana bunisi yana Yo'qdir, zarari yo'qdir. Mana Parkent uzumlarini ye. Mana yoqda gullarni qarang, mana gulni, voy voy, a. Mana shu bu gullardan tikilib turibdi-da bizga. Qaysi birim yoqyapti ekan deb. Mana yonimda yana bitta садовник o'tiribdi-da mana. Gul, qush, bulbul, Michurin. hamma yoqda hovliga borsangiz ko'rasiz, zoopark qilib olgan. Omonlik bo'lsin. Mana. Bizda bulbulgacha bor.